Assalomu alaykum hurmatli obunachilarim. Bugungi mavzu yana kistalar, miomalar haqida. Hozirgi kunda juda ko'p ayollarning asosiy mavzusiga aylanib bo'lgan bu kistalar, miomalar haqidagi savollaringga javob bermoqchiman. Ishonasizlarmi, har kuni bir 70 ga yaqin, 80 ga yaqin odamlar meni lichkamga, Telegram lichkamga yozishadi. Kista miomalarim shunaqa, ko'rib beringchi, qanaqa qilib so'raltirish mumkin uy sharoitida deydi. Hammasiga to'plab javob berishga qaror qildim. Kista miomalarni so'rilishi uchun juda ham ajoyib tabiiy yechim bor menda. Albatta buni 4 oydan 5 oygacha, agar miomalar kattaroq bo'lsa 6 oy, kerak bo'lsa 7 oygacha ichish kerak. Sabr kerak bu yerda. Hech qachon unga shoshilib ketmaslik kerak. Buni o'ziga yarasha moslangan tibbiy yondashuv bor. To'g'ri kelgan narsani to'g'ri kelgan paytda ichib bo'lmaydi. Albatta programma bilan 4 oy davomida men kistalar so'rilishi uchun beryapman, batamom u qayta chiqmasligi uchun harakat qilinadi va unga yarasha programma beriladi. Ko'pchilik aytadi, oldirib borsam qutulaman deyapti. Bu mayli oldirib keling, bizga farqi yo'q deganimda, bitta qiz mana bundan o'tgan yil kista oldirgan edi, hozir yana paydo bo'libdi. Bu yana murojaat qilyapti. Opa, o'sha paytda keltirib chiqaruvchi omillarini yo'qotuvchi programma tuzib beraman degandingiz. O'shanda gapingizga quloq solmagan ekanman, yana chiqibdi mana. Endi oldin follikulyarni kista edi, endi dermatoidni kista bo'libdi deyapti. Albatta, azizlar, mutaxassis sifatida uzoq yillik, 18 yillik tajribaga ega mutaxassis sifatida sizlarga shuni tavsiya bergan bo'lardimki, sizga o'shini bekordan bekorga 4 oylik yoki 5 oy iching, 3 oy iching, 1 oy iching deyilmaydi. Bu yerda tagida, zamirida tajriba yotadi. Chunki juda ko'p bemorlarda, klientlarda, patsientlarda o'shini sinab ko'rganmiz. Ular birinchi bo'lib zo'r chiqqan rezultatlarni, programmalarni yozib boramiz. O'sha programmalarni iloji boricha sizlarga berishga harakat qilamiz. Qachonki natija tez bo'lsa, yaxshi bo'lsa, ham qaytib takrorlanmaydigan bo'lsa, bu sizga yaxshi-ku, to'g'rimi? Hozirgi kunda mana shu kistalarning paydo bo'lishini men birinchi bo'lib sababini, omillarini egasidan telefon nomer qoldirganda, albatta yoki bizni lichkamizga yozganda anketa savollari bor. Anketa savollari orqali buni keltirib chiqarayotgan omillarni o'rganishga harakat qilamiz. Kista o'zidan o'zi paydo bo'lmaydi. U yondosh kasalliklar oqibatida ham paydo bo'lishi mumkin. Shamollashlar oqibatida, hatto pochka, buyrak, siydik yo'li shamollashlar oqibatida ham bo'lishi mumkin. Virusli infeksiyalar oqibatida bo'lishi mumkin. Noto'g'ri turmush tarzi, gigiyenaga rioya qilmaslik va hayz siklini buzilishlari, hatto buqoq bezi, 8 ta bez bo'lsa, mana shu 8 ta bezni oqibatida, buzilishi oqibatida ham paydo bo'lishi mumkin. Bularning hammasini sababini bilib turib, keyin unga programma asosida borsak, ana unda natija ham 100% chiqadi. Albatta, zo'r yechim yoki zo'r natija bizga ham kerak. Fokusni faqat biz o'sha olayotgan bemorlarda, o'sha bizdan programma olayotgan insonlarda rezultat chiqarish. Rezultat qancha yaxshi bo'lsa, minnatdorchilik odzivlari kelgan paytda, minnatdorchilik xatlari kelgan paytda biz ham juda ham quvonch bilan qarshilaymiz, juda ham xursand bo'lamiz. Shuning uchun azizlar, sizni bu kasallikka chalingan bo'lsangiz, albatta bunga tabiiy yechim bor. Uy sharoitida ochiqcha rasvod qilmaysiz. Mana bitta joyga yotaman desangiz, hozir xususiy nimalar ko'paygan, har xil davolaydigan muassasalar ko'paygan. Bir kuniga yotadigan bo'lsangiz, kamida 500 mingdan 1 milliongacha chiqim ketadi. Kamida 10 kun yotishingiz kerak. Demak, 10 million siz oshiqcha rasvod kerak emas. Mana hozir sizga men beradigan yechim orqali 1 oyingizga 1 million 100 minglik programma ketadi. Albatta, dastavkalari ham ichida, mutaxassis maslahatlari ichida, sizni Telegram lichkalaringizda bo'lgan asosiy ichish tartiblari, qanaqa ovqatlanasiz, bular haqidagi barcha ma'lumotlar ham buning ichida bo'ladi. Shuning uchun azizlar, bemalol kista, miomalar, srogi kattalar bilan ishlamaymiz, to'g'risi xafa bo'lmanglar. Srogi kattalar emas, o'zimiz belgilab o'sha davolashdan natija olgan razmergacha, miomalargacha biz ishlashimiz mumkin. Kimda kista, miomalar bezovta qilayotganmiz, ayniqsa yangi boshlanganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Albatta, hammasiga yechim bor, qo'rqmanglar. Bu yomon sifatli o'simtalar emas, yaxshi sifatli o'simta. Faqat oldini olib tezroq harakat qilsangiz bo'ldi. To qimmat kuniga 1 milliondan chiqimga emas, arzimagan bir kuningizga chiqadi. Hozir mana kalkulyatorda hisoblab beraman.
36 ming so'mdan bir kuningizga kompleks lecheniyasi ketadi. Yana oshiqcha rasxodlarsiz, oshiqcha cho'ntagingizdan pullar ham chiqib ketmaydi. Xuddi mana shu programma bizga kerak, programma tuzib bering va o'sha tuzgan programmangiz asosida mahsulotlarni ham, tabiiy mahsulotni ham jo'natib bering desangiz, biz albatta O'zbekistonning qayerida bo'lmang, hatto Rossiyada ham, Turkiyada ham buni dastavka qilishni iloji bor. Bemalol video so'ngida telefon nomerlari qoldirilgan, kommentariylarga bemalol yozishingiz mumkin. Albatta Telegram kanalimga o'tib olishni sizlarga maslahat bergan bo'lardim. Video so'ngida Telegram kanalimizni linkini ham, silkasini ham tashlab qo'yamiz. Albatta unga o'tib olinglar, xuddi Tabiiy shifo nomidagi Telegram kanalimizga. Bu yerda men jonli efirlarim bor, jonli efirlar orqali ham maslahatlar olishingiz mumkin. Azizlar, aziz ayollarimiz, ayol qizlarimiz, hech qachon bu kasallikdan qo'rqmang. Albatta bunga yechim bor. Omon bo'linglar.